Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bo'lajak obunachilar. YouTube'dagi eng zo'r va eng foydali kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Rashid Mahmud foydali ne'matli kanalida. Bugun xudo xolisa sizlarga sarimsoq piyozning foydalari to'g'risidagi video ma'lumotni taqdim qilamiz. Ushbu video ma'lumotni boshlashdan avval sizlardan like, kommentariy, podpiska hamda qo'ng'iroq tugmasiga bosishni kutib qolaman. Sarimsoqning shifobaxsh xususiyatlari juda qadimdan ma'lum. Uning tarkibida fitosterinlar, fitonsidlar, efir moyi, vitamin C va grupa vitaminlari, glikosid, aletin, azotli moddalar, mineral tuzlar jumladan yod bor. Abu Ali ibn Sino o'zining tib qonunlari kitobida va Abu Rayhon Biruni kitob As-Saydana fi tib asarida sarimsoqning shifobaxshlik xususiyatlari haqida yozadilar. Ibn Sino sarimsoq kulini asal bilan aralashtirib temiratiga malham tayyorlagan. Sarimsoq qaynatmasi ichilsa ovoz ochilib ravon bo'lishini, og'iz chayilsa tish og'rig'i, surunkali, yo'tal va astmaga davo bo'lishi aytilgan. Qorindan bo'lganda u sarimsoqni zaytun bilan qaynatib ichirgan. Xalq meditsinasida sarimsoqni nafas yo'li shamollaganida, nafas qisishida, lafsha, bezgak, chilla, shir kasalliklarida, qorindan bo'lganida balg'am ko'chiruvchi vosita sifatida foydalaniladi. Sarimsoqdan tayyorlangan qaynatmani gijja tushirish hamda tumovga qarshi ichish tavsiya etiladi. O'pka sili hamda shamollash bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarda sarimsoqni hidlash ham ijobiy natijalar beradi. Sarimsoq sharbatining qo'y moyi bilan omiqtasi gardan qochishida, ko'krak og'rig'ida, ko'k yo'tal xurujida, yelka va ko'kraklarga surtiladi. Sarimsoq butqasi qichimi, soch to'kilishida tashqi davodir. Uning sharbati tuzalishi qiyin bo'lgan yaralarni tez bitishiga yordam beradi. Ilmiy meditsinada ham sarimsoqdan tadbirkorona foydalaniladi. Sarimsoq antibiotik, antiseptik, fitonsidlik va hasharotlar kushandasi sifatida ishlatiladi. Ilmiy tekshirishlar shuni ko'rsatadiki, sarimsoq ishtahani ochish bilan birga ovqatni hazm bo'lishiga yordam beradi. Undan tayyorlangan preparatlar qon bosimini pasaytirib, yurak qisqarish amplitudasini oshiradi. Sarimsoq qon tomirlarini kengaytirish bilan birga a'zolarni yuqumli kasalliklardan muhofaza etishda katta xizmat qiladi. Qorin tifi, ichburuq, vabo kabi kasalliklarni tarqatuvchi mikroblarga qiron keltiradi. Meditsinada sarimsoq nastoykasi ichak atoniyasi, gipertoniya hamda ateroskleroz xastaliklarini davolash uchun tavsiya qilinadi. Shuningdek, undan buyrak va qovoqda tosh bo'lganda revmatizm hamda nekroz kasalliklarini davolashda foydalaniladi. Tarkibida sarimsoqning quruq ekstrakti mavjud bo'lgan allahol tabletkalari jigar hamda o't pufagi kasalliklarida yordam beruvchi doridir. Farmatsevtika sanoatida sarimsoq tarkibidan alitsin deb ataluvchi kuchli bakteritsid xususiyatiga ega bo'lgan antibiotik olingan bo'lib, u juda suyuq konsentratsiyada, ya'ni bakteriyalarning o'sishini to'xtatadi. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugungi video ma'lumotimiz shular haqida edi. Ushbu video ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, sizlardan like, kommentariy, podpiska hamda qo'ng'iroq tugmasiga bosishni kutib qolaman. Bizni kanalimizdan uzoqlashmang, bizni kuzatishda davom eting.